Demek sidinani to'g'riladi, endi birinchi biladigan narsamiz. Так, pedallarni bilasizmi? Xo'p. Yo'q, bilmasak emas, sipleni. Sipleni, chap tomonda pedal sipleni. U faqat chap oyoq bilan bosiladi. O'rtada pedal. Gaz mi? Tormoz. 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 O'ng tomondagi pedal gaz. Gaz bo'ladi. Gaz bilan tormoz, o'ng oyoq bilan bosiladi. Так, bu pedallar poворотniklarni yoqish tartibi. Tepaga o'ngga, pastga, pastga, chapga, chapga. Gabaritini yoqing. Gabaritni qaysi? O'sha richak faqat buriladi, uch qismi. Bitta burasiz gabaritni, yana bitta burasiz blijni, yaqinni yorituvchi. Buni orqaga yitaring. Mana bunaqasiga suring. Bundan? Yo'q. Bundan. Bu dalni. Ya'ni uzoqni yorituvchi chiroq hisoblanadi. O'chiring hammasini.